Sitor! Soat 10 gacha ham uxlaydimi? Mana buni ham dazmol qilmabsan-u. Nima sanga, bu xizmatkormi? Yurgansan, choy ichamiz. O'sha o'g'lingiz mani aldadi. Iya, nima deb aldadi? Parkka olib boraman deb olib bormadilar. Voy, park nima bo'pti? Men sizlarga Dubayga 2 kishilik bilet olib qo'yganman. Bir bor mazza qilib aylanib kelinglar. Rostdan? Oyijon, kirlaringiz bo'lsa bering, yuvmoqchi edim. Men allaqachon sizni ham kirlaringizni o'zimnikiga qo'shib yuvib qo'yganman. Tushimmi, yog'inganmi? Xisvaydan yangi mahsulot chiqibdi. Olib bering. Pulim yo'q mani. Jannatim, kelinimga yoqishini bilib, o'zim allaqachon sotib oldim. Rahmat kattakon. Bilasizmi endi mani yuzimda nimalar bo'ladi? Bu sehrli kremni ishlatganimdan so'ng terim yanada silliq bo'lib, sog'lomroq ko'rinadi va chuqur namlanadi. Lekin bekor pulingizni ketkazibsiz-da. Xavotir olmang, eringizni cho'ntagidan oldim. Yo'q, Madi, borolmayman. Bilasan-u, yosh bolam bor. Qizim, bolaga o'zim qarab turaman. Mazza qilib aylanib keling. Voy, rahmat, oyijon. Alo, Madi, boradigan bo'ldim. Hozir man tayyorlanib chiqaydi, tayyor. Sitor! Oyim baqirib yuribdilar. Soat 10 bo'ldi. Hali uxlayapsanmi? Tushmagan u. Ah, t'écoutes la plaque, Marie-Sans, ça décoiffe. À côté de la plaque, Marie-Sans, ça décoiffe.